Menga qarachi, yoqalarimizni to'g'irlaymiz. Qani, keringlar. Hozirgi kunga kelib, sport maydonlarimiz zamonaviylashib bormoqda. Shu jumladan chiptalarimiz ham o'ta zamonaviy. Chiptada ko'rsatilgan ko'rsatmalarda maydonga nimalar olib kirish mumkin emasligi to'g'risida aniq ko'rsatmalar berilgan. Maydonga kirish uchun chiptaning shtrix kodidan foydalaniladi. Chiptada sektor va joy raqami aniq ko'rsatilgan va ular juda ham qulay. Men ilgari futbol ko'rgani, kecham kelmagan ekanman. Men ham. Endi siz ham o'z oilangiz bilan futbol tomosha qilishga kelishingiz mumkin. Buning uchun maydonda oilaviy sektorlar ham mavjud. Dada, hech narsa esidan chiqmadimi? Siz chiptaning shtrix kodi orqali maydondan chiqib qayta maydonga kirishingiz mumkin bo'ladi. O'zbekistonda ilk bor shtrix kodli chiptalarni Bunyodkor stadioni kassalaridan xarid qilishingiz mumkin.